Assalomu alaykum, aziz kanal a'zolari. Mana hozirda yana yuklar tushirdik. Zakazlarimiz, Xudoga shukur, ancha ko'p. Hozirda yana yo'lga qo'ydik. 1,8 стенка oyoqlari qilib, поддон lari mana profildan 1,7 стенка qilib qilib beryapmiz. Behijolat. To'rt pog'onali. Ko'rishlaring mumkin. Ular 680 mingdan chiqyapti. O'sha oyoqlari qalin qilib berilyapti, shotilari hamma yo'g'i qalin, behijolat sifatlari. Manzilimiz Qo'qon, O'zbekiston tumani, Yaypanda joylashgan. 90lik 533 56 53. 90lik 533 56 53. To'rtta pog'onali. Buni uchtaligi ham bor. 660 mingdan chiqyapti. Ozmoz kelishtirib beramiz. Zakaz beraverasizlar, Xudo xohlasa. Yo'l kiralaringizga yordam beramiz. E'tiborlaring uchun rahmat. Hozirda qoraqalpoqqa ham tayyorlayapmiz. Xudo xohlasa, zakaz olgandik. Inshaalloh, chiqyapti. Keyin 50lik опалубка miz bor. Mana 1 metrlik 50lik shunaqa опалубка lar chiqyapti. Bularimiz Lego опалубка hisoblanadi. 8 million 400, 8 million 300 chiqyapti. Zakaz bersalaring qilib beraveramiz inshaalloh. Ulardan ham bor. 60lik опалубка lar bor. 1 metrlik bor. 13,5 millionga qilib beryapman. 60liga 10,5 million chiqyapti. Kelishtirib beryapmiz. Zakaz beraverasizlar. E'tiborlaring uchun rahmat.